Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan Murzoqulov. Bugungi darsimizda qisqa ko'paytirish mavzusini berilgan testlarimiz ketma-ketligi bilan tanishamiz. Demak, birinchi testimizda. Xo'sh, mana buni ochib chiqamiz. 2a minus 1 kvadrat. Bu 4a kvadrat minus 4ab plus b kvadrat ko'rinishda bo'ladi. Ana endi bu ikkinchi qavsga qaraydigan bo'lsak, qavsni oldida manfiy son turibdi, ya'ni manfiy ishora, minus ishora turibdi. Buni hisobiga minus 4a kvadrat, minus 4ab va minus b kvadrat ko'rinishidagi ifodaga ega bo'lamiz. Xo'p, 4a kvadrat bilan 4a kvadrat plus minus qisqarib ketadi, plus b kvadrat bilan minus b kvadrat ham qisqarib ketadi. Natijada minus 4ab minus 4ab bu bizga minus 8ab ni beradi C javobimizda. Xo'p, ikkinchi testimiz tahlili bilan tanishamiz. A kvadrat minus 6ab ko'rinishda yozib olamiz mana buni. Va plus 9b kvadrat. Demak, birinchi qavsimizni ochilish tartibi shunday bo'ldi. Ikkinchi qavsimiz oldida ko'rasiz, manfiy son turibdi. Buni ham ochganimizda a kvadrat minus 2ab minus b kvadrat ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, a kvadrat bilan minus a kvadrat qisqarib ketadi do'stlar. Mana bu yerda minus 6ab minus 2ab bu minus 8abga teng bo'ladi. 9b kvadrat ayrilgan b kvadrat, ya'ni 8b kvadrat ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, javobimiz A javob varianti ekan. Keyingi navbatdagi 3-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. 4x minus 3 ning kvadratini hisoblaydigan bo'lsak, bu 16x kvadrat minus 4x ga 3 ko'paytirsak 12, yana formulaning x bilan 24x bo'lar ekan. Plus 3 kvadrat 9. Endi x ni 4x ko'paytiramiz, x ni 1 ko'paytiramiz. Minus x ko'rib tursiz, minus x ni 4x ko'paytirsak minus 4x kvadrat, minus x ni 1 ko'paytirsak minus x. Natijada 16x kvadratdan 4x kvadratni ayirsak 12x kvadrat minus 24x minus x minus 25x plus 9 ko'rinishda bo'ladi va bu ifoda bizda b. Keyingi savolimizga o'tamiz. Bu 4-chi savol bo'ladi do'stlar. 4-chi savol. Mana bu qavsni ochishimizga to'g'ri keladi. Barobar 1 ning kvadrati 1 minus 2 ko'paytirilgan 2a, ya'ni 4a bo'ladi. 2a ning kvadrati esa 4a kvadrat. Endi mana buni qarasangiz, formulani eslatyapti, ya'ni 4a kvadrat minus 1 ni eslatyapti. Minus 1 bilan plus 1 qisqarib ketadi. 4a kvadratda 4a kvadrat bu 8a kvadrat, minus 4a ni esa minus 4a ko'rinishda yozamiz. Bu A javob variantimizga mos kelar ekan. 5-chi savolimiz bilan tanishamiz do'stlar. Bu yerda ham x ni ko'paytiramiz 2 ga, x ni ko'paytiramiz minus x ga. 1 ni minus 1 ni 2 ga va minus 1 ni minus x ga. Natijada barobar x ni 2 ko'paytirsak 2x, x ni minus x ko'paytirsak minus x kvadrat. Minus 1 ni 2 ko'paytirsak minus 2, minus 1 ni minus x ga ko'paytirsak plus x. Mana buni qavs ochib chiqamiz. 2x kvadrat 4x kvadrat. 4x ni 2x ni 3 ko'paytirsak 6, formulani minus bilan minus 12x bo'lar ekan va plus 9, ya'ni 3 ning kvadrati. Qisqarish mumkin bo'lganlarni qisqartirib yuboramiz do'stlar. Minus x kvadrat minus minus x kvadrat plus 4x kvadrat. Xo'p, bu 3x kvadratga teng bo'ladi. Bu yerda 2x plus x 3x bo'ladi. 3x dan 12x ayirsak minus 9x. Minus 2 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsak 7. Natijada bizda C javob variantimizni aks ettirdi. Xo'p, keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savolimiz antiqa savol ekan do'stlar. Ko'rib tursiz, bizda 25z plus 25 min z ni top qiymatini deyilgan va 5 darajasida z plus 5 darajasi min z barobar 7 ekan. Xo'p, buni qanaqa qilib topamiz? 5z 5 minus z ni kvadratga oshirib yuboramiz. Sababi mana bu 25z plus 25 minus z darajasini hosil qilib olishimiz kerak. Buni hosil qilish uchun faqat kvadratga oshiriladi. Xo'p, 5z ning kvadrati 25z, 2 ko'paytirilgan 5z ko'paytirilgan 5 minus z plus 5 minus z ning kvadrati 25 minus z barobar 49. Bun bilan buni qisqartirib yuboramiz. Plus 2 bu tarafga minus 2 bo'lib o'tadi, ya'ni 25z plus 25 minus z barobar 49 dan 2 ayriladi. 49 dan 2 ni ayirsak 47 qoladi. Ya'ni bizdan so'ralgan mana bu ifodaning qiymati do'stlar 47 ga teng bo'lar ekan. Ushbu javob bor 6-chi testimizning javobi A bo'lar ekan. Xo'p, xuddi mana shu yo'nalishda 7-chi testimizni ham tahlil qilib ko'ramiz do'stlar. Keling, mana bu yerga yozaylik. 7-chi testimizda mana bu
berilyapti va mana buni top deyilgan ekan do'stlar. Mana buni top. Bu harakat qilamiz. Ya'ni 7z plus 7 minus z ni top deyilgan. Keling mana shuni top ta harf bilan belgilaylik. Va 49z darajasi plus 49 minus z darajasini hisoblab olish uchun buni ham kvadratga oshiramiz. Natijada bizni tini topish so'ralgan, ya'ni tini topishga harakat qilib ko'ramiz. 7z ning kvadrati bu 49z bo'ladi. 2 ko'paytirilgan 7z ko'paytirilgan 7 minus z plus 7 ni kvadrati yana 49 minus z bo'ladi barobar t kvadrat. Biz bu yerdan tini topishimiz kerak bo'ladi. Aytganki 49z minus 49 z darajasida plus 49 minus z darajasida bu 7 ga teng. Mana bu yerda aytib qo'ygan. Mana shuni o'rniga 7 yozamiz. 7. Mana tagiga chizilgan ikkita ifoda uchun 7 yozibman. 7z va 7 minus z lar qisqarib ketadi. Plus 2 barobar t kvadrat. Hop, 7 ga 2 ni qo'shsak 9 bo'ladi. T kvadrat 9 ga teng. Demak, t teng bo'ladi 3 ga. Qaysi sonning kvadrati 9? Albatta 3 ning. Javobi bizga t so'ralgan edi. T teng 3 bo'ladi. 3 degan javobimiz mana bu yerda. 8-chi savolimizga o'tamiz. 8-chi savolni bir to'xtalib ketaylik do'stlar. Bu yerda bir ajoyib gap bor. Sizga ma'lumki, a plus b ning kvadrati a kvadrat plus 2ab plus b kvadratga teng. Xo'p, bizdan a kvadrat plus b kvadratni so'raydi. Bu yerda mana plus 2ab ni bu tarafga olib o'tsak, ya'ni a plus b ning kvadrati plus 2ab bu tarafga minus 2ab bo'lib o'tadi. Natijada a kvadrat plus b kvadrat ko'rinishda ifoda hosil bo'ladi. Mana shuni bir mashinaga alohida belgilab qo'yaylik, chunki aynan mana shu ifodani ishlataman. 8-testimiz uchun 8-testimiz uchun yozyapman do'stlar. Minus 2a kvadrat minus 2b kvadrat ekan. Har ikkalasida ham minus 2 bo'lganligi uchun minus 2 ni qavsdan tashqariga olib chiqib ketaman. Natijada qavs ichida a kvadrat plus b kvadrat qoladi. Xo'sh, a kvadrat plus b kvadratni ifodasi nimaga tengligini mana bu yerda yozib o'tdik yuqorida. A plus b ning kvadrati minus 2ab. Endi qavsni ochib chiqadigan bo'lsak, minus 2 ni ko'paytiramiz. Bunga va minus 2 ni ko'paytiramiz. Bunga. Natijada minus 2a plus b ning kvadrati. Minus 2 ni minus 2 ga ko'paytirsak, plus 4ab. Xo'p, yaxshi. Ushbu javobga teng bo'lar ekan, bizdan so'ralgan mana bu 8-testimizda. Xo'p, shunga mos keladigan javobimiz bormi? A javob aynan shunga mos kelar ekan. Keyingi savolimiz 9-savol. 9-savolga ham to'xtalib o'tib ketamiz do'stlar. Bu yerda 2k plus 1 ning kvadrati va 2k minus 1 ning kvadrati. Topishga harakat qilib ko'ramiz. 2k plus 1 ning kvadrati. Birinchi 2k ning kvadrati 4k kvadrat plus 2 ko'paytirgan 2k ko'paytirgan 1, ya'ni 4k plus 1. Mana bu qavsni ochdim hozir birinchisini. Endi ikkinchisini ochaman. Minus bo'lganligi uchun ishorasini o'zgartirib ochaman. 4 kvadrat minus 4 plus 4k minus 1 bo'ladi. O'zasida 4k kvadrat minus 4k plus 1 bo'ladi. Oldin minus turganligi uchun minus tarzida yozib chiqyapman. Minus 4k kvadrat bilan plus 4k kvadrat qisqarib ketadi. Plus 1 bilan minus 1 qisqaradi. Natijada bu yerda 4k, bu yerda 4k, ya'ni 8k bo'ladi. Hop, ushbu ko'paytma nechiga bo'linadi deyilgan? 1 ga bo'linadi, 2 ga bo'linadi, 4 ga bo'linadi, 8 ga bo'linadi. Sabab 8 ga ko'paygandan keyin hosil bo'lgan ushbu ko'paytma albatta 8 ga bo'linishi shart va 8 ning bo'luvchilariga, ya'ni bizda javobimiz A ekan 9-testimiz uchun. Navbatdagi 10-savolimizga to'xtalib ketamiz. 10-savolimizda. Do'stlar, mana bu qismini bir to'xtalib o'tib ketaylik. Mana shu qismida asosiy gap ketadi. Xo'sh, yozamiz. A kvadrat minus B kvadrat formulamizni bir eslab o'tib ketamiz. U unga ko'ra A minus B va A plus B ga teng bo'lardi. Bu yerda A o'rnida 12 kelyapti. B o'rnida esa X plus 7. Xo'sh, u holda buni qanaqa qilib ochamiz? 12 minus x plus 7. 12 plus x plus 7 tartibda yozamiz. Barobar. Ochib chiqamiz. 12 minus x minus 7. 12 plus x plus 7 tartibida. Faqat mana shu misolning mana shu qismini ishlab chiqyapmiz hozir. 12 dan 7 ni ayirsak 5 minus x. Xo'sh, bu yerda 12 ga 7 ni qo'ysak 19 plus x. Ko'rib turibsiz? Demak, misolning mana shu qismi javobi mana bu chiqyapti. Mana bu chiqyapti. Va shundan ayirishimiz kerak ekan. 5 minus x, 19 plus x. Ya'ni biz hozir mana yozganimiz bilan mana bu yerdagi ifoda ikkalasi bir xil. Ikkita bir xil ifodani bir-biridan ayirish natijasida 0 hosil bo'ladi. Bu javobimizda hozir nimaga teng bo'ldi? Hop, A javobga teng bo'lyapti. 11-savol. Yuqorida bir to'xtalib o'tib ketdik. 11-savolda A plus B ning kvadrati barobar
a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat bo'lish haqida gaplashdik. Plus 2ab ni bu tarafga, tenglikning bir qismiga olib o'taylik. Plus 2ab minus 2ab ko'rinishda bo'ladi, ya'ni a kvadrat plus b kvadrat. Bizlar aynan mana shuni so'ragan a kvadrat plus b kvadratni a plus b hamda a orqali ifodalaydigan mana a plus b va mana a. Demak, javobimiz a plus b'ning kvadrat minus 2ab, ya'ni a javobga mos kelyapti. Keyingi savolga o'tamiz. 12-chi savolimiz alfa va beta irratsional sonlar alfa betaga teng emas. Alfa plus beta ratsional son bo'lsa, u holda alfa plus betaning kvadrati ham ratsional bo'lishi aniq. Ya'ni b javobda ko'ryapsiz, alfa plus betaning kvadratidir. Mana shu shunga teng. Bu oddiy nazariy savol ekan do'stlar, shuning uchun ortiqcha to'xtalib o'tirmaylik. 12-ning javobi xullas. Keyingi savolga o'tamiz. Keyingi savolimizda a kvadrat minus b kvadrat deyilgan ekan. Keling a kvadrat minus b kvadratni formulasi bo'yicha olib chiqamiz. A plus b, a minus b. A ning o'rniga qo'y degan mana buni. Buning o'rniga esa buni qo'yishimiz kerak ekan. A kelyapti. A ning o'rniga yozaman. 2 ni 5-inchisi, 2 ni minus 5-inchisi, minus b. Endi mayda minus ekan do'stlar, b minus ta'sir qildirib yozamiz. U holda mana bu yer minus, mana bu yer plus bo'ladi. Ya'ni minus 2 ni 5-inchisi, plus 2 ni minus 5-inchisi ko'rinishda bo'ladi. Hop, ikkinchi qavsda a 2 ning 5-inchisi plus 2 ning minus 5-inchisi. Plus 2 ning 5-inchisi b ni yozgan, b ni o'zini yozamiz. Mana bu yerda 2 ning 5-inchisi plus 2 ning minus 5-inchisi bo'ladi. Xo'sh, xuddi mana shu, mana bu yerda minus ekan bo'lsa, minus yozishimiz kerak, minus yozamiz. Xo'p, qisqaradigani qisqartirib yuboramiz. Bu bilan bu qisqarib ketadi, mana bu yer bilan bu yer qisqarib ketadi. Natijada 2 ning minus 5-inchisi, 2 ning minus 5-inchisi 2 ta bo'lyapti. Yozib qo'yamiz. Ko'paytirilgan. Mana bu yerda 2 ni 5-inchi darajasi bo'ladi. Ya'ni 2 ta bo'lganligi uchun bu yerda ham. 2 ning 5-inchisi bilan 2 ning minus 5-inchisi qisqarib ketadi. 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4 bo'ladi. Demak, javobimiz 4 E javob variantiga mos tushyapti. Keyingi gapimizga o'tamiz. Bu 14-inchi testimiz ekan do'stlar. A kvadrat plus 9 taqsim a kvadrat 22 bo'ladigan bo'lsa, mana buni hisoblang deyapti. Bu barobar t bo'ladi. Ya'ni t ga kvadratga oshiramiz buni. Kvadratga oshirsak, hop, birinchisi a kvadrat minus 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan 3 taqsim a plus 3 taqsim a ni kvadrat, ya'ni 9 taqsim a kvadrat barobar t kvadrat bo'lar ekan. A bilan qisqarib ketadi. Do'stlar, ko'rib turibsiz, a kvadrat plus 9 taqsim a kvadrat 22 ga teng. Ya'ni mana bilan buni yig'indisi nechaga teng ekan? 22 ga teng deb aytilyapti. 2 ga 3 ko'paytirsak 6 barobar t kvadrat. 22 dan 6 ni ayirsak 16 bo'ladi barobar t kvadrat. Ya'ni qaysi sonning kvadrati 16 ga teng? Albatta t plus minus 4 ning 16. Ya'ni bizning javobimiz D variant bo'lar ekan. Xo'sh, keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savolimiz bu bizda 15-inchi savol ekan. Do'stlar, 15-inchi savol qavslarning ikkalasini ham ochib hisoblab ko'ramiz. Mana buni bilan buni xo'sh, a plus b, a plus b va a minus b ko'rinishda bo'lyapti ushbu ifoda. Demak, buni biz a kvadrat minus b kvadrat tartibida yozamiz. A o'rnini 8 kelgani uchun 8 kvadrati minus 2x minus 4 kvadrat ko'rinishda yozamiz. Ifoda x ning eng katta qiymatiga erishadi deyapti. Buning eng katta qiymati maksimal. Mana bu ifodamiz 0 ga teng bo'lib ketganda, ya'ni 8 kvadrat 64. Javobimiz ushbu yerda 64 bo'lardi. Eng katta qiymati so'ralganda, lekin x ning qanday qiymati deganligi uchun mana buni 0 ga teng deb ishladik. 2x minus 4 ni 0 ga teng deb ishlayapmiz. 2x teng bo'lish kerak 4 ga, x teng bo'lish kerak 2 ga. X 2 ga teng bo'lganda eng katta qiymat 64 ga teng bo'lar ekan. Xo'sh, 16-chi savolimizga to'xtalib ketamiz. X kvadrat minus x y plus y kvadrat x plus y. Ushbu formula bizda x kub plus y kubni ifoda qiladigan formula hisoblanadi. Barobar x o'rniga minus 1 taqsim 2 qo'y deyilgan ekan. Hop, minus 1 taqsim 2 ning kubi nimaga teng? Minus 1 taqsim 8 ga. Endi 1 taqsim kubildosida 2 nimaga teng desa, 1 ning kubi 1, kubildosida 2 ning kubi 2. Umumiy maxraj 8 bo'ladi. Bunga 1 tadan, bunga 4 tadan. Natijada minus 1 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak 3, ya'ni 3 taqsim 8. Bu ko'rib turibsiz, javobga to'g'ri kelyapti. Keyingi savolimizga to'xtalib ketamiz. 17-chi savol bo'ladi bu. Xo'sh, mana buni bunga ko'paytir degan. Xo'p, buni ko'paytmasa do'stlar, x ning 6-chi darajasi plus y ning 6-chi darajasi formulasiga tushadi. Xo'p, yozdik. Qavslarni ochib chiqsangiz ham xuddi shunga erishasiz. Tayyor formulasi ham bor buni.
x ning 6 darajasi plus y ning 6 darajasi. Ko'paytma o'xshash hadlar ichamlangandan keyin nechta qo'shiluvchidan iborat bo'ladi deyilgan. Qo'shuvchilar soni 2 ta, ko'rib turibsiz, javobi 2. Ya'ni C 2 ga teng bo'lar ekan 17 dan. Keyingi savolimizga o'tamiz. 5-chi savol. 5-chi savolda do'stlar b - c b kvadrat plus b c plus c kvadrat. Ifoda b - 2 c teng 1 bo'lganda qiymatni toping deydi. Mana bu ifodani ko'rib turibsiz do'stlar, buni yozsak quyidagi tartibda bo'ladi. B ko'p - c ko'p formulamizni beramiz. Keltirib chiqarsangiz ham bo'ladi, qavslarni o'chirsangiz ham xuddi mana shu ko'rinishga ega bo'lasiz. 1 o'rniga -2 ber degan. -2 ning kubi. -c ning o'rniga 1 ber degan. -2 ning kubi -8 bo'ladi va 1. -9 bo'lar ekan. -9 ni bildiradigan son C varianti. Xo'p, keyingisi, keyingisiga qaraymiz do'stlar. Mana bu yerda ushbu ko'paytmadan foydalanishimiz kerak bo'lar ekan. X kvadrat plus xy plus y kvadrat x minus y. Bu x kub minus y kubning qiymatidir, ifodasidir. Xo'p, x o'rniga 1 qo'y degan, y o'rniga -2. Qo'yib chiqamiz. X o'rniga 1 qo'ysak 1, y o'rniga -2 qo'ysak -2 ning kubi. Bu -8 bo'ladi. Olda minus bo'ldi, ya'ni minus bor, plus 8. Buni javobi esa +9 bo'lar ekan. O'ylaymanki, do'stlar, mana shu yerda tushundingiz, chunki bu o'zida -2 bor edi, minusi bor va bu yerda yana minus bor, ikkita minus plus bo'lib, o'rtaga plus yozishga majbur bo'ldik. Keyingi savolimizga to'xtalib ketamiz do'stlar. Keyingi savolimizda mana bu qavsni biz quyidagicha yozamiz. Y ning 6 darajasi plus 1. Ochib chiqsangiz, xuddi mana shunga teng bo'ladi. Y ning 6 darajasi plus 1. A mana bu qismi esa y kvadrat minus 1. Plus 1 bilan minus 1 qisqarib ketadi. Savol. Ifodani soddalashtirgandan keyin hosil bo'lgan ko'pxatning nechta hadi bo'ladi degan. Ya'ni bizda hozir y 6 plus y kvadrat bo'lib qoldi. Ikkita hadi bo'lar ekan. C javobga mos kelyapmiz. 21-chi savolga o'tamiz do'stlar. 21-chi savol. Mana buni qavs ochib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu x ning 6-chisi plus 1 ga teng bo'ladi. Endi mana buni ham qavsini ochib chiqishimizga to'g'ri keladi. X ning 6-chisi -2 x 3 plus 1. Qisqaradigani bormi? Ko'ramiz hozir. X ning 6-chisiga x ning 6-chisini qo'shsak 2 x ning 6-chisi, ya'ni -2 x kub yozib qo'yamiz. -2 x kubni 1 ga 1 ni qo'shsak 2 bo'ladi. Natijada bu 3 ta haddan iborat bo'libdi do'stlar. Ya'ni soddalashtirilgandan keyin hosil bo'lgan ko'pxatning nechta hadi bo'ladi degan mana bu yerda savol ketyapti. 3 ta hadi bor va 3 ta deymiz. C javob. Navbatdagi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Bu yerda 22-chi savol. Ifodani soddalashtirgandan keyin nechta haddan iborat bo'ladi. Bu yerda ham yuqoridagi tartibda ish ko'rar ekamiz. Mana buni ochib chiqsak, y ning 6-chisi -2 y 3 plus 1 bo'lar ekan. Buni ochib chiqadigan bo'lsak, y 6 plus 1 bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, y 6 ga y 6 ni qo'shsak, 2 ta y 6 bo'ladi, -2 y 3 plus 2 bo'ladi, ya'ni 1 ga 1 ni qo'shib yozyapmiz. Bu yerda ham hadlar soni 3 dona bo'lyapti. Bitta, ikkita, uchta. Javobimiz 3. Hadlar soni nechta bo'ladi deb so'ragan ekan. Xo'sh, keyingi savolimizga o'tamiz do'stlar. Mana bu 23-chi savolda bu qavslarni ochib chiqadigan bo'lsak, bu barobar 2 ni 4 a kvadrat ko'paytirsak 8 a kub, 3 b ni 9 b kvadrat ko'paytiradigan bo'lsangiz plus 27 b kub bo'lar ekan. A o'rniga 2, b o'rniga 1 qo'y deyilgan. 8 ko'paytirgan 2 ni kubi, ya'ni plus 27 ko'paytirgan 1 ni kubi. A o'rniga 2, b o'rniga 1 yozyapmiz. 2 ni kubi 8, 8 8 ko'paytirsak 64 plus 27. Natija 80-91 bo'lar ekan. 91 degan javob bu A javobga mos kelyapti. Xo'sh, navbatdagi savolimizga o'tamiz. Navbatdagi savolimiz 24-chi savol bo'lar ekan do'stlar. 24-chi savolimizda 0.8. Keling, mana shu 0.8 ni 0.1 minus 0.2 tartibida yozib olaylikda. Faqat mana shu qismini o'zini yozib olay. Mana shuni. 0.8 ni o'rniga faqat 1 minus 0.2 deb yozdim. Ya'ni birdan 0.2 narsak, chindan ham 0.8 ga teng bo'ladi. Xo'sh, ikkalasini ko'paytirsak nech chiqadi bu yerda? 1 minus 0.2 ning kvadrati. Xo'p, endi bu yergacha hisoblab bo'ldik. Mana bu yerni hisoblaylik. Mana bu hisoblandi. Mana shuni, mana shu kasr qismigacha, mana shu qismigacha hisoblaydik. Ya'ni 1 minus 0.2 ning kvadrati bo'ldi mana bu qoraning mana bu kvadrati ko'paytirilgan. Endi mana buni davom ettiramiz. Mana bu qism. 0.2 ning kvadrati plus bo'ldi. Ya'ni 1 minus 0.2 ni 4-darajasi bo'lar ekan. Bu yergacha ham hal bo'ldi. Endi keyingisi
boshidan boshlab mana bu yergacha bo'lganini ko'paytirib chiqishimiz kerak bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, endi bu yerda plusligiga ketyapti. Ya'ni 1 minus 0.2 ni 4-tinchisi, 0.2 ni 4-tinchisi plus 1. Buni biz 1 minus 0.2 ni 8-tinchisi deb yozamiz. Keyin mana buni qismi minus bo'lganligi uchun 1 minus 0.2 ni 8-tinchisi 1 plus 0.2 ni 8-tinchisi. Buni hisoblasak 1 minus 0.2 ni 16-tinchisi bo'ladi. Mana bu yergacha hal qilib bo'ldik. Mana shu yergacha hal qilib bo'ldik. Endi bu tarafini hisoblaymiz. Xo'sh, mana bu qoldi do'stlar, shuni qo'shishimiz kerak ekan quyidagi ifodaga. Ya'ni 1 minus 0.2 ni 16-tinchisi plus minus 2 ni 8 ga ko'paytirsak minus 16 bo'ladi. Barobar. Endi mana minusni yo'q qilish uchun quyidagi tartibda ish qilamiz do'stlar. Xo'p, 1 minus 0.2 ni 16-tinchisi plus 1 taqsim 5 ni 16-tinchisi. Ya'ni 1 minus 0.2 ni 16-tinchisi 1 ni 5 ga bo'lsangiz 0.2 ni plus 16-tinchisi bo'ladi. Bu bilan bu qisqarib ketadi plus minus, natijada javobimiz 1 qoladi. 1 degan javobimiz A javobga mos kelyapti. Navbatdagi misolimiz 25 ekan, 25 ga to'xtalib o'tamiz. 25-chi savolimiz. Xo'sh, x plus 3 va x kvadrat minus 3x plus 9 ifodaning qiymatini hisoblang deyilgan ekan. Bu x kub plus 27, ya'ni 3 kubi mos keladi. X kub plus 27 bo'ladi. X o'rniga 1 taqsim 2 ni olib ketamiz. 1 taqsim 2 ni kubi plus 27. 1 taqsim 2 ni kubi 1 taqsim 8 plus 27. Yoki biz buni 27 butun 1025 ko'rinishda yozamiz. E javob variantimizga mos kelyapti. Davom etamiz. 26 dan boshlab 31 gacha bo'lgan misollarimiz ketma-ketligi o'xshashligi baland. Shuning uchun ularni e'tibor bilan o'rganib chiqamiz do'stlar. Xususan 26-chi savolimizdan boshladik. 26-chi savolimizda aning 6-chi darajasi plus 1 taqsim a3. Xatma-xat bo'lib o'ramiz. Aning 6-chi taqsim a3 plus 1 taqsim a3. Umum xarij bersak, yana mana bu ifodaga qaytadi. Xo'p, a6 ni a3 ga bo'lsak, a3 plus 1 taqsim a3 ko'rinishda bo'ladi. Ushbu ifodaning qiymatini topish uchun do'stlar, mana buni 3-chi darajaga ochiraman. Xo'p, 3-chi darajaga ochirsam nima ishlar ketadi? Birinchi sonning kubi, ya'ni a kub plus 3 ko'paytirilgan a kvadrat 1 taqsim a plus 3 ko'paytirilgan a 1 taqsim a kvadrat plus 1 taqsim a kub barobar 3 ning kubi 27 bo'ladi. Umid qilamanki, ushbu formulani esladingiz. Ya'ni a kvadrat plus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat plus b kub formula bo'yicha yozib chiqdik. A kvadrat bilan a qisqartiramiz, bu yerda a bilan a kvadratni qisqartiramiz. Natijada bizda a kub plus 1 taqsim a kubni hisoblash imkoniyati paydo bo'ldi. Mana bu so'ralgan edi aynan shu narsalar. Xo'p, bu ikkalasidan 3 ni qavsini tashqariga chiqarsak, 3 ni qavsini tashqariga chiqarsak nimalar qoladi? Qolgan narsani birinchi yozib olaman. A kub plus 1 taqsim a kubni yozib olay, yonma-yon mana bu ikkalasini yonma yozib olib. Xo'p, ikkinchi 3 qarshida a plus 1 taqsim a barobar 27. Endi ma'lumki a plus 1 taqsim a ni mana bu yerda berib qo'yibdi. 3 ga tengligini. Shuning o'rniga 3 yozaman, ko'paytirib 3. Ya'ni a kub plus 1 taqsim a kub 3 ga 3 ko'paytirsak 9 barobar 27. Plus 9 bu tarafga minus 9 tartibida olib o'tiladi. 27 dan 9 ayiramiz. Natijada 18 bo'lar ekan. 18 degan javob C javobga to'g'ri keladi. 26-chi javobimizda aynan C javob qo'llanilgan ekan do'stlar. C javobga to'g'ri keladi. Hop, 27 uchun ham bir to'xtalib o'tib ketamiz. 27-chi savolimiz uchun 27-chi savol ham balandroq savol hisoblanadi do'stlar, chunki bu yerda ham ishlar amalga oshiriladi. Ko'rib turibsiz, bizda 4-chi darajani so'rayapti. Bittadan buni 4-chi darajaga oshira olmaymiz, kvadratga oshiramiz. Mayda-mayda 2ta kvadratga oshiramiz. Xo'p, a plus a minus 1 taqsim a'ning kvadrati. Birinchi son a kvadrat minus 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan 1 taqsim a plus 1 taqsim a'ning kvadrati barobar ijosi 7 ning kvadrati 7 ga teng bo'ladi. Xo'sh, endi qisqartirib yuboradigan bo'lsak, qisqartirsak minus 2 bu tarafga plus 2 bo'ladi. Natijada a kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat barobar 7 plus 2 yoki biz buni 9 deymiz. Buni yana turgan holatida bitta kvadratga oshiramiz, chunki bizdan nechinchi daraja so'ralgan edi bu yerda? 4-chi daraja so'ralgan edi. Shu hisobidan yana bir marta kvadratga oshiramiz. U holda a ning kvadratining kvadrati a 4 bo'ladi, plus 2 ko'paytirilgan a kvadrat 1 taqsim a kvadrat plus
1 taqsim a kvadratning kvadrati, ya'ni a 4 bo'ladi. Teng 81, chunki 9 kvadrat. Kvadratlar qisqaradi, plus 2 tarafga minus 2 bo'ladi. A 4-tinchisi plus 1 taqsim a 4-tinchisi 81 minus 2, ya'ni 79 bo'lar ekan. Ko'rdingiz do'stlar, 4-tinchi darajaga bittadan oshirish sal jabr bo'ladi. Mayda-mayda 2 marta kvadratga oshirish orqali hisob kitobni amalga oshirdik. Demak, ushbu testimizning javobi 79 chiqdi. Biz 79 degan javobni B javobda ko'ryapmiz. Keyingi savolga o'tamiz. Keyingi savolimiz bizda 28 bo'ladi. Keyin 28 dan to'xtalib o'tib ketaylik. 28. 28 A plus 1 taqsim A teng 3 ga. Hop, bizdan so'ragan mana buni. A ning 4-tinchisi plus 1 taqsim 2 a kvadrat. Keling, mana shuni 28 dan shu qismini bir marta yozaylik. A ning 4-tinchisi plus 1 taqsim 2 a kvadrat. Deylik, mana 2 ni yo'q deb tasavvur qilaylik. O'zi aslida bor, mana yo'q deb tasavvur qilaylik. A 4 taqsim a kvadrat, 1 taqsim a kvadrat ko'rinishda xatma-xat bo'lib boraylik. Ya'ni mana buni umum xaraj bersangiz, ya'ni mana bunga qaytadi degan ma'noda gapiryapmiz. A 4 ni a kvadratga bo'lsak, a kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat. Ya'ni ko'rib turibsizki, yuqorida a plus 1 taqsim a ni 3 ga teng deb aytgan edi, biz mana buni top deyilgan. Buni topish uchun mana buni ikkala qismini ham kvadratga oshirishimizga to'g'ri keladi. A kvadrat plus 2 ko'paytirilgan a 1 taqsim a plus 1 taqsim a ning kvadrati barobar 9. Hop, alarni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, a kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat teng plus 2 bu tarafga minus 2 bo'lib o'tadi. 9 dan 2 ni ayiramiz, 7 bo'ladi. Ya'ni bizdan so'ralgan ushbu ifodaning javobi 7 ga teng bo'lar ekan do'stlar. 7 ga teng. Yuqorida esingizda bo'lsa, mana bu yerda 2 ni o'chirib tashladim. O'zi aslida 2 bor edi. Ya'ni mana bu ifodamiz o'zi 7 ga teng chiqyapti. 2 ga bo'linishi ham bor edi. Ya'ni 7 taqsim 2. Mana bu o'chirilgan ekan, yana qayta yozib qo'ydim. 3.5 bo'lar ekan javobimiz. Ushbu 28 da. 3.5 degan javobni belgilab qo'yamiz. Xo'sh, keyingi 29-chi savolga ham bir to'xtalib ketamiz. Undan oldin do'stlar, mana 30-chi savolga ham bir qarangda. 30 ham xuddi hozirgidek 28 bilan ikkalasi bir xil, aynan bir xil. Ya'ni mana buni a deb yozamiz. Bu a ning minus 1-chi darajasi 1 taqsim bo'ladi, barobar 3. Mana bu yerda so'ragan a kvadrat a ni minus 2-chi darajasi 1 taqsim a kvadrat so'ragan mana. Ya'ni hozir mana bu yerda a plus 1 taqsim a plus 1 taqsim a 3 ga teng edi. Ammo 2 ni yo'q deb tasavvur qildik-da. Bu yerda a kvadrat plus 1 taqsim a kvadratni hosil qildik 28 ishlashimizda. Shu ikkalasi bitta narsa, ko'rib turibsiz, bu a kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat mana bu yerda hisoblaganimizda. Mana bu yerda hisoblaganimizda. Hop, 7 degan javob chiqardik, ya'ni mana buni. Mana bunga teng 7 ga teng deb javob chiqardik. Demak, ushbu 30-chi testimizda ham javobimiz mana bu 7 bo'ladi, xuddi shu ko'rinishda ishlasangiz. 29 ga o'tib ketamiz. 29 ga qaraysiz do'stlar. Mana bu yerda bir qismlab olaylik yana boyagidek. A 4-tinchisi ko'rib turibsiz. Birinchi a 4-tinchisi taqsim a kvadrat plus 1 taqsim a kvadrat. Umum xaraj bersangiz yana shu holga qaytadi. Barobar a 4 ni a 2 ga kelsa, bu yerda a 2 ta qoladi. Ya'ni a 2 kvadrat plus 1 taqsim a 2 plus 1 taqsim a 2 bo'layapti do'stlar. Mana shu tartibda ishlab chiqishimiz kerak bo'lar ekan. Ya'ni buni topishimiz kerak, buni topish uchun mana buni kvadratga oshirishimizga to'g'ri keladi. Ha, oshirib ko'ramiz 29-chi savolimizda. 29-chi savolimizda kvadratga oshirib ko'radigan bo'lsak, xo'sh, bu yerda nima ishlar bajarilyapti? Keling, mana buni yozaylik. Hop. Demak, a minus 1 taqsim a teng dedik 2 taqsim 3 ga. Biz buni kvadratga oshirishimizga to'g'ri keldi. Yuqoridagi mana bu yerdagi keltirilgan gapga ko'ra. Do'stlar. 29 mana bu yerda shunaqa gap keltirdik. Ya'ni mana buni topishimiz kerak bo'lar ekan. Hop, mana topamiz. Kvadratga oshiramiz, buni ham kvadratga oshiramiz. A kvadrat minus 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan 1 taqsim a plus 1 taqsim a ning kvadrati barobar 2 ning kvadrati 4, 3 kvadrat 9. Alarni qisqartirib yuboramiz, minus 2 tarafga plus bo'lib o'tadi. A kvadrat 1 taqsim a kvadrat barobar 4 taqsim 9 plus 2 bo'ladi. Endi buni hisoblasangiz 2.9 dan 4 ko'rinishda bo'ladi. Bu endi qaysi variantga mos kelar ekan, shuni topishimizga to'g'ri keladi. Xo'sh. 29-chi savolimiz edi. Mana javob variantga mos kelyapti. 31-chi savol bilan tanishib o'tamiz do'stlar. A plus 1 taqsim a. Mana shuni bir hisoblab olaylik. A
plus a minus birinchi darajasi 1 taqsim a bo'ladi, barobar 5 ga teng. Bizdan so'ragan a ning uchinchisi 1 taqsim a ning uchinchisi, chunki manfiy daraja bilasiz teskarisi yozishga majbur qiladi. Ana shuni topishimiz kerak. Xo'p, buni topishni nima ishlar qilamiz? Shu bo'yicha shug'ullanamiz hozir. A plus 1 taqsim a 5 ga teng deydi do'stlar. A ning uchinchisi plus 1 taqsim a ning uchinchisini topishimiz kerak bo'lar ekan. Uchun buni kubga oshiramiz. Birinchi sonning kubi a kub plus 3a kvadrat b 3a b kvadrat plus b kub barobar 5 kubi 125. A kvadrat bilan a qisqaradi, a bilan a kvadrat qisqaradi bu yerda. Bu ikkalasini alohida alohida yonma-yon yozib olamiz. A kub plus 1 taqsim a kub barobar. Ikkalasida 3 bir xil ekan do'stlar, 3 ni qavsni tashqariga olib chiqib ketaylik. Mana bu yerda a qoladi, bu yer esa 1 taqsim a barobar 125. Endi mana bu ifoda a plus 1 taqsim a ko'rsatib, mana bu yerda a plus 1 taqsim a 5 ga tengligi aytilgan. Shuning uchun buni o'rniga 5 yozamiz. Ya'ni a kub plus 1 taqsim a kub barobar a plus 3 ko'paytirilgan 5, ya'ni bu 15 bo'ladi-da. A kub 1 taqsim a kub plus 15 bo'ladi. Bu tarafga minus 15 tartibida yozamiz. 125 dan ayiramiz 15 ni. Ya'ni 110 ga teng bo'ladi ekan. Bizdan so'ralgan ushbu a kub plus 1 taqsim a kub ifoda 110 ga teng bo'ladi. Do'stlar, shu bilan ushbu mavzuga ajratilgan testlarimiz o'z yakuniga yetdi. O'ylaymanki, ushbu testlarimiz tahlilidan o'zingizga kerakli foydalarni chiqarib olasiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi darslargacha salomat bo'ling do'stlar.